Onajon, vaziyat jiddi. Anazlar yaxshi chiqmagan. So'ramaganlarim qolmadi. İmkonim boricha cho'ntagimga bor degini dori olib keldim, hammasini olib chiqib. Yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman deb shunga tiqildingiz anam. Kechagi ikkita qo'y bor edi-ku. Ha. O'shani qilganimiz hech kim bilmadimi? Yo'q, yo'q, bilmadi. O'zlaringiz ehtiyot bo'laring. Bitta bolasini lechenya qildira olmasa bu qana ota bo'ldi-ku nam. Borib, yayov bo'lsa ham borib olib kelaman, mayli. To'y boshlasa qarab turish yo'q ekan. To'g'ri. Yo'q, to'g'ri. Bizdan ham epchil odam bor ekanda. Siz qandoq akam bo'lsangiz, o'shanda ukamda bu ham. Akajon, akajon deb uyimga borib, ko'rpachada o'tirib, tuz nasiba yeb, tuzlug'imga tupurib ketdi-yu. Doktor, qizim tuzalib ketadimi? Oysa, xavotir olmang. Qiziz yaxshi. Xavotirli joyi yo'q. Qizim yaxshisan? Yaxshimisan? Biroz bunda davolanish kerak faqat. Oysa, faqat siz qizni biroz ko'chaga olib chiqib turing-man. Erizda ozgina gapim bor. Gaplashib olaylik. Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şu ki otur. Peki. Sali yakıra oturayım. Kocan vaziyet ciddi. Anazla yaş çıkmayın. Kızı başı da usum da var. Bunu zütlü bilen bir etse kımese bu miydi? Eğer bunu aldın olmasa kızdan ayrılıp kalışımız mümkün. Can, yordam bering. Bitta siz yordam bera olasiz menga. Qananam bilmayman, ishlari yurdi baqib yuribdilar. Erim bilmayman nima ish qilyapti. Hech kim ishi yo'q bola bilan. Shuni bilasizmi? O'zi o'shalar shunaqa oilali. Hech narsaga nimasi yo'q. Xatsalasiz odamlar. O'zi umuman o'sha yigitga sani berishim kerak emas edi. Yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman deb o'shaga tiqilding sanam. Mana ahvolimiz qaraqangi ahvolga qoldik. Xo'sh, shu gaplar kerakmi oyijon sizga? Kerakmi? Bitta bolam o'lib ketyapti, siz nima darddasiz? Hech kim bolam bilan ishi yo'q. Qaynona o'zi bilan o'zavoriz. Ya qaynonam qo'rqdi. Ko'chadan kelmaydi, gapma-gap yuraveradi, yasab olib, qochib o'zi meni qo'yib olib. Qachon qarasang yasani pardoz andozda yuradi. Yuragiga siqqaniga hayronman. Men ertaga boray, qaynonam bilan, ering bilan men o'zim gaplashaman. Bular bilan quda bo'lganimga shunday achinaman men. Shunday jonimdan to'ydirib yubordi meni bular. Voy. Quda! Voy bola jonim. Voy ona qizim, men o'zim o'rgulay sanman. Qandaysan? Yaxshimisan bola? Jonim bola, o'zim o'rgulay. Voy, men uni qaraylar ozib ketganini. O'ynab turuvdinglar bola. Voy, o'zim o'rgulay bola jonim. Voy, ahvolingni qaray, seni ko'rib shunday xafa bo'lib ketyapman bola. Voy qani ekan bular a? Quda, qaytasiz? Ha, labbay, labbay. Keling, keling, Qudajon, keling. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, aylanib ketay. Ha. Yaxshimisiz? Yasanib yuribsiz. Ha, qatga ketyapsiz, to'yga ketyapsizmi? Tinchlikmi, tinchlikmi? Ha, jon osmalarni, surmalarni qo'yib qatga ketyapsiz. Mana uni ahvolini qarang. A bolaga qarasanglar bo'lmaydimi? Sizlarga bolaga bola kerakmi? Doktorlar qachon aytgan buni operatsiya qilish kerak deb? O'shanda qildirish kerak edi. Men bilmayman, bu qanaqangiga, bu kuyovim qanaqaga qo'lidan hech vaqo ish kelmaydi. Bitta bolasini lechenya qildira olmasa bu qana ota bo'ldi-ku, na men. Topyapti, o'ziga shu topyapti. Topmayapti emas, topyapti kuyovingiz. Kecha yaqin dori-darmonlarni olib keldi, ichirdi, ancha o'ziga kelib qoldi bola. Assalomu alaykum. Kel bola. Alaykum assalom. Ha, qanday yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzumisiz, bolam? A bolaga bunday qarasanglar bo'lmaydimi? Ahvolini qarayman uni o'tirishini. Voy yuragim ezilib ketyapti buni ko'rib men. Shunaqa ham bo'ladimi? Hozir issig'i tushdi mana. Kecha bir dunyo dori olib kelding. A dorimdan bo'lmaydi, doktorlar nima degan? Onajonim, bormagan joyim qolmadi, so'ramaganlarim qolmadi. Imkonim boricha cho'ntagimga bor degini dori olib keldim, hammasini olib chiqib. Operatsiya qildirish kerak degan doktor. Dori bilan bo'lmaydi, opa. Bilmaysizlarmi shuni? Shuni harakatida biz bizga. Qanaqangi kunlarda. Shuni harakatida biz. A siz chi bunday harakat qilsangiz bo'lmaydimi bolam? Mani qizimni menga jo'natib nima qilasiz? Nima kerak mani ahvolimni ko'rib turibsiz? Mani bolamni tuzatib bermay ko'rgan masallarni nima qilaman? Onajon. Endi borib kelmasam bo'lmaydi shekilli. Qatga bormoqchisan? Ana
Chet elda ishlaganimda birga ishlagan akam bor edi-yu. Sizga aytdim to'g'risida. Shuning yoniga borib kelaman shekilli. Ha, yaqinda menga maqtovding shu odam. Ha. O'sha yerda ham yordam beruvdi rosa. O'shanda aytdi. Uka qancha yordam kerak bo'lsa, bemalol tortinmasdan aytavergan. Endi o'zimga yaxshi bo'lib qolib, mana bu qurilishlarim yaxshi bo'lib qolib, usta ishlarim yaxshi bo'lib qolib, indamadim. Endi ko'rib turibsiz u na tog'alarimdan, na amakilarimdan bir sado chiqmadi. Endi qaynonamni ham kelib to'polon qilgani rosta. Bitta qizimga ham qara olmayapman oyi. Harakat qilib ko'rishgani ajoyib emas. Jayov bo'lsa ham borib kelaman, mayli. Musofirchini ko'rgan ekan ajoyib emas. Ha. Yordam qilsalar. Ona qizim hali yaxshi bo'lib ketasan qizim. Xudo xolasa. O'zim seni doktorlarga olib borib tuzatib olib kelaman. Mazza qil mana bular bilan o'ynaysan ha. Kechaga ikkita qo'y bor edi-yu. Ha. O'shani qilganimiz hech kim bilmadimi? Yo'q, bilmadim. O'zlaringga ehtiyot bo'laring. Hey. Kechagi pullar bugun yo'q. Hep bugun ham bir narsa qilish kerak. Bir narsa o'ylaylik. Bo'lgani yo'q, ya'ni bugun bir bloq qilishimiz kerak. Azgina sabr qilaring. Uzoq bir hafta vaqt bo'lish kerak, bo'lmasa sezib qoladi. Ana ko'skoraga menga g'alati qarayapti. Shu qilayotgan ishlarimizdan xabar topib qoldi deyapman. Hali ham yosh bo'lasan-da. Senga shunaqa tuyulyapti faqat. O'zingga ehtiyot bo'l, bo'ldi. Kelgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birdan yaxshimisiz? Sizomsizlar. Qalaysizlar? Yaxshimisiz? Charchamasdan o'zingiz yaxshi. Keling xizmat. Hali Ulug'bek akaning uyi uni ko'rsatib ora olmaysizlarmi? Ha, bu yuzimmi? Ha, uzun bo'y. Bo'ldi. Oq sarvda. Ha, bo'ldi. Mana shu yerdan to'g'ri ko'chasiz. Ha, to'g'ri ko'chasiz, bo'ldi. Ha, darvozadan o'tganingizda ikkinchi uy. Mayli, sog' bo'linglar. Xo'p, to'g'ri tushavering, bo'ldi. Ulug'bek aka bor-ku? Ha. Yaxshi eslatdi. A, kichkin o'g'li bor edi, ismi nima edi? Ha, Diyormi? Ha, Diyor. Ha, ha. Lekin bir ikki kuzatdim-da, zo'r 10 ta qo'yi bor ekan. Voh. Lekin ayishini chopsay bor-ku? Armanli pulda qolamiz. Faqat sezdirmashimiz kerak-da. Shu qargob chiqar ekanda hamma qo'ylarini. Ha. Faqat boshini telefondan ko'tarmaydi u. Shu telefon o'ynab o'tirgan paytida borib 5 tami 6 tasini sekin olib ketsak, u sezmaydi. Faqat uni ehtiyotkorlik bilan qilishimiz kerak. Aka, ustalarga ruxsat berganimning ham sababi bor. Azgina moddiy tarafdan qiyinchilik bo'yapti. 5-4 so'm ularni ham hali qo'liga avansini berib uyiga jo'natdim aka. Endi qolgan materiallarni olishim kerak. Sizni ham chaqirganimning sababi bekorga emas. Bir ko'ring. Mana xudolar shuni bu yil bitirib olishim kerak. Azgina bir qo'lingizdan kelsa, bo'lsa bu yoqda azgina jamg'arganingiz bo'lsa, xudo xolasa buni bitirib olsam, baribir jigarimiz qaytadi. Men chaqirganingdan o'zi tushunadim. Xudo xolasa qarab turmaymiz ukam. Sen bu yog'ini boshlaver. Yetmagan joyiga mana men turibman-da ukam. Aka, xudo xolasa buni bitirib olgandan keyin mana farzandlari ham bo'yi yetib qoldi. Ertindim mana eshik taqillatib kelyapti. Bu yil joy-joyga qo'yish kerak bularni ham. Ha, jiyan ham. Shunga o'zingiz bosh bo'lib qopti. Ha, bu yog'ini bitirib olsak, kuzga borib keyin to'yni boshlaymiz degan niyatlar bor. Endi birgalashib ishlayotgan yigitlar bilan ham ozgina oldi berdilar bor, boshqasi bor, balki biznesimiz ham sal to'xtab turibdi aka. Ulug'bek aka, yo'l ochilib, sal yo'lga tushib qolsa. Mayli, bu yog'ini ham bosh bo'lur. Ukam, yordam qilaman. Ya, assalomu alaykum. Ye, assalom. Ye, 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 ishlar zo'r-ku. Assalomu alaykum. Keling, keling, keling. Kel, kel, kel. Aga, siz charchamasdan yaxshimisiz? Ulug'bek aka, jonim, bormisiz? Ulug'bek. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamasdan. Qalaysiz? Charchamasdan o'ynayapti. Qaqlada shamol chiqdi, qaqdan qolib chiqdi. Mana shu shamol to'g'ri o'zimni olib keldi shu yerga. Yo'q, mana ukam. Shamol saniki ekanda, uka. Bu yer Yusufboyga mani ukam. Ha, yaxshi. Ismlari Bunyodbek. Xorijda birgalashib ishlaganmiz. Yaxshi, yaxshi. Musofirda birgalashib bir-birdan nonni talashib yeganmiz. Shunaqa shunaqa. Og'ir yengilimiz birga o'tgan. Bugun bir yo'qlab kelib qopti. Qani? Ulug'bek aka menga o'sha yerda ham yordam qilganlar. Zo'r insonlar. Bular kim?
Bu ya bana akan buladılar. İsimleri Yusuf Bey. Tavuşken akayız. He, katta akayız. İyi, akacan. Murizzağımı sen. Kanı. Yaşı bu oldu. Üylanı zor kutsuz mu? Ha, şunu hareketine bir akan bile maslahatlaşıp. Cüde zor oldu. Maslahatlarını alıp durduk. Hayırlı olsun. Bereket sağ olun. Abba bunu yaz bir ekip kapsız da. Ay, ay, ay. Yaşı mı konadanla tinçmiyor. Doğru, şükür. Bir yıllar namaz kaptı ya, Lobeyke. He, anca. Lobeyke bile biz anca joyla korup. Aka bizga u yoqda ham rosa yordam qildilar-da, zo'r insonlar. Onasi o'tgan o'pariga kelmaysanmi? Ha, shunaqa. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, kelin. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshimisiz, akajon? Jiyanlar hammasi yaxshimi? Xudoga shukr. U yoqdadingizlar, oyizlar. Xudoga shukr. Qalimlar tinchmi? Allohga shukr. Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Allohga shukr. Uyingizlar yaxshimi? Jiyanlar yaxshimi? Hammasi sog'omonmi? Hammaligi yaxshi. Salom duvor ishdi. Xushkepsizlar. Hozirmi choy olib keling? Choylar harakatini qildi. Akamni juda qo'llari shirin. Xudo xolasa bu chiroyli ovqatlarni qilib. Ha? Ha, xudo xolasa toshdamni beraman endi. O'zingizda nima gaplar endi, Nobayga? Shu, hamma qatori, yurt qatori hayotni qozonida qaynab yuribmiz. Ish katta ishlarni boshlab qo'yganmiz, xudo xolasa mana ishlarni maslahat qilib. Azgina endi qurilish bor joyda to'yiga, uyiga Alloh yotqizadi deydi endi. Banda ham azgina yordam qilib tursa. Shunaqa shunaqa. Har qo'l kaltalik qildi mana. Yo'g'a. Ha, xudo xolasa uylanib bitib olsa. Xudo xolasa to'ylarni boshlab qo'yganmiz. Ha, zo'r-ku. Ishlar ko'p. Bu yerda sal o'zimizni boshlab qo'ygan yangi biznes rejalar bordi, buni to'xtab turibdi. Hadajon. Ha, yo'lga chiqib ketsa xudo xolasa. Men ovqatimga qaray, bo'lmasa. Ha, paydan bo'lavering, ovqat paydan harakatini qilavering. Shu xudo xolasa uylari bitirib, to'ylarni o'tkazib olsa, uyog'iga sal erkin nafas olib. Endi xudo xolasa to'y boshlasa, qarab turish yo'q ekan. Yani bemalol boshlaveringlar. Aka uka qarindosh urug' shunaqa paytda yordam qilmasak, qachon yordam qilamiz? Mana bu yoqda siz, mana ukam o'zlari oyog'i bilan kelib qoldi. To'ylarga bir yaxshi to'yinalar qilar xudo xolasa. Ha. Bunyodbek nasib bo'lsa. Ha. Hammani to'yinaga yetkizsa, to'yinaga yetkizsa. Iye. Men kimdan yordam so'rab keldim-u? Yordam so'rab kelgan odamim o'zi yordamga muhtoj bo'lib turibdi ekan. Yana to'y yonadi dedilarmi? Endi nima qilaman? So'rasam ham berishmaydi endi. Nima qilsam ekan? Ha, shunaqa bo'lar ekan-da o'zi. Kambag'alni tuyaning ustida ham it qopadi degani shu ekan-da. O'zingda yo'q, olamda yo'q. Ha, mayli bir gap bo'lar. Ha, chetda yurganimizda birgalashib bitta nonni bo'lashib yeganmiz. Siz qandoq akam bo'lsangiz, o'shandoq ukamda bu ham. Bir jigarday bo'lib qolganmiz. Musofirda bilinadi yoki uka qandoqligi. Yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keldingiz. Ana aka yaxshimisiz? Ha, qanaqasiz? As keldingizmi? Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Yaxshimisanmi? Ishlaring yaxshimi? Ikkinchi o'g'lim, kattasi o'qishda. Uylantiradigan biz o'qishda, bu yo ikkinchisi. Ha, yaxshi. Keldingmi o'qishdan? Ha, keldim. Choylar bormi? Choy boyli, hamma narsa bor. Borganda qo'ylarni yaxshilab o'tlatib qorin to'yg'izib, kechaga o'xshab vaqtli qaytib kelmagan. Yo, o'zim ham qo'yni olib chiqaman deb kelyotdim. Ha, shularni olib chiqib, kechgacha boqqin. O'yin bilan ovora bo'lib qo'y bu yerda qolib ketmasin. Ha, bo'l. Ana aka yaxshi o'tiring. Sog' bo'l. Qo'ylar ham bor ekan-da, Ulug' aka. Endi uyda bir ozgina joy bor edi. 3-4 ta qoramol, 5-10 ta qo'y qilib qo'yganmiz. Yaxshi-ku, yaxshi. Endi biznes ishlaringiz nima bo'ldi? Ana bir bola tadbirkorlik qilib turibdi. To'xtab turibdi hozir. Endi tadbirkorlik shunaqa ekan-da. Bir kelsa, qo'shaloq keladi. Bir to'xtasa, to'xtab turadi. Xudo xolasa bir Alloh yo'llarini ochsa, xudo xolasa yomon emas. Boshlanib qolsa, ko'tarilib ketarmiz aslida. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. 15-i qorong'i bo'lsa, 15-i yorug' degan ukam. Bugun bo'lmasa, ertaga hammasi yurib ketadi. Yaxshi niyat. Qara o'g'lim, qara voy, qara yo'q, urilyapti, qara voy. Chat qilib olib chiq. Ulug'bek aka. Labbay. Qo'ylar anchagina yaxshi-yu, ha? Ha, endi sazgina mehr bilan boqyaptida ukam. Zo'r ekan lekin. Shu men bu yaylovlarda yuradi-da. Ha, o'zimiz mana tepaliklarda yaylovlarda. Juda foydasi bor buni. Agar ertaga so'yib sotsangiz ham go'shining ham foydasi bor-da. Uyda boqqandan ko'ra haligi o'sha o'tolonlarni yeb, ha, yaylovda zo'r bo'ladi. Endi qishda uyda qasi yem qashayi g'amlab qo'yib shu bilan boqamiz. Yozda mana daladashda o'zi rizqini terib yeb kelaveradi. Maydon keng. Mayli, boriga shukr, bor yaxshi.
rostdan qo'yilar yo'mi? Bunda sanab ko'rdinglarmi o'zi? Voy Nodirajon, necha marta sanadiga? Qayta-qayta sanab ko'rdik. Yo'q, yer tagiga kirib ketdimi? Osmonga uchib ketdimi? Hech qayoqda yo'q, chiqmayapti. Ha, bir holani qo'yga aralashib ketmaganmi mabodo? Voy akezam borib, hammaning uyini, qo'yini, suruvlarini ichini qarab chiqdi. Yo'q, yo'q. Kinaya, bir gap aytingmi? Men kim o'lganini bilaman-o. Voy. Ana, Baxtiyor akaning o'g'li bor-ku, Sarvar. O'shani ikkita sal qo'li egriroq og'aynilari bor-da. O'shalar bilan, ja, men bir o'g'lingiz, men bir jarda boqadimi? Qo'ylarini? Ha, men shu jardlikda boqadi. O'shatga o'tib ketganini ko'rdim-da, kennayi. Voy Nodirajon, odam ichini qizdirmay, rostdan ko'rdingizmi? Ha, o'z ko'zlarim bilan ko'rdim, kennayi. Voy, mazamni qochirmang. Gaplaringiz rostmi? Voy, rost, kennayi. Tag'in, men aytganimni aytib qo'ymang hech kimga. Voy Nodirajon, rostdan ko'rgan bo'lsangiz, men hoziroq iziga tushaman. Bo'lmasam yana gumon qilib, qo'ni qo'shnilar bilan sharmanda bo'lib urushib o'tirmang. Yo'q, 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 kennayi. Rostdan ko'rganman. Aniq ko'rgansiz. Mayli, men hozir akangizni yana ishga solmasam bo'lmaydi. Bular og'zini ochib, lallayib yurishaveradi. Ha, xo'p, kennay, sog' bo'ling. Xayoling qatti edi, o'g'lim. Xayoling qatti o'zi sani. Oltita qo'y senga hazilakam gapmi? Sekin, sekin. Hazilakam gapmi senga? Onsoncha adim bilan biz shuncha mol dunyo yig'ganmizmi? Sallaga uy joy qilayotgan bo'lsak, hammasini. Sekin, sekin deyapman senga. Sekin gapir, qo'shnilar eshitadi. Adajonisi, eshitsa eshitursin qo'shnilaringiz. Bu o'g'lingiz telefonga yopishgan qolgan. Xayoli kun bo'yi telefon. Qaramagan qo'yinaga. Adama. Telefon olib bering, olib bering degan o'zing. Men senga aytdim, u molga qara, o'yin qaroq bo'lmagin dedim. Qaramagansan shuniga. Qo'y o'zidan o'zi ketmaydi-yu bu yoqqa qarab. Qarab o'tirdim, o'zidan o'zi yo'q bo'lib qoldi-da. Jarga tushib ketgan bo'lsa ham, hech bo'lmasa o'ligi topilardi dadasi. Jarra atrofiga bormagin deb aytganman, yaqin yurmagin deganman. Bordingmi? Yo'q, bormadim. Qani qo'y bo'lmasa? Qayoqqa ketdi? Kim bilan boqding qo'yni? Kimlarni ko'rding yonida? Qo'yga bitta o'zim boqdim. Keyin haydab ketganimizda doim mahallamiz boshida o'tiradigan 3 ta bola bor-ku. Ismi Mardon, Sarvar, keyin yana bitta sochi yo'q bola bor-ku, o'sha bola o'tiruvdi haydab ketganimda. Qaysi anu Baxtiyor ekan bolalarini aytyapsanmi? Ha, o'sha, o'sha. Voy, adasi boya qo'shni qizdan so'raganimda xuddi shunaqa deyatuvdi. Eshigingizni taydan o'sha Diyorbek mol boqqan, qo'y boqqan tomonga qarab o'tib ketuvdi kenayi shu bolalar degandi menga. Aniq o'shalar olgan. Siz o'tiravering uyda. Surishtiring unda. Qani menga oldimga tush, yur ko'rsat. Qani top. Qo'y, olmagan narsamizni qanaqa qo'yib qo'yamiz? Voy, yolg'on gapirma. Qo'y olganimiz yo'q aka. Yolg'on gapirib nima qilamiz biz? O'tir dedim, qo'y qani. Qo'y olmaganmiz biz. Ko'rdinglar shularni? Aniq ko'rdingmi? Ko'rdim. Topasanlar. Olmagan odamga qanaqa tuhmat qilasiz? Xudodan qo'rqing, Ulug'bek aka. Ey, sen qo'rq Xudodan. Agar qo'y o'g'irlagan bo'lganimiz uchun o'tib o'tirarmidi? Tan olsang, tan ol yaxshilikcha. Menga qara. Sallar bilan adibada o'tirib aytib o'tirasan joy emas hozir. Aytib turibman-ku, qo'yingizni o'g'irlagan bo'lsangiz shu yerda o'tirarmidi? Tez joyga yozaman, tez joyda gaplashaman sallar. Mayli, yozavering. Keyin kechirmayman. Xohlagan joyingizga chiqing. O'zingga qaralaring. Qo'rqmaymiz biz. Aniq ko'rgansanlar ularni? Aniq ko'rdim, ha. Shularmidi? Agar erta bizni o'g'irlamagan bo'lsang, o'zing uyalib qolasan, diyorlikchan. Bu shu paytgacha yolg'on gapirmagan. Agar bizni o'g'irlaganimiz bo'lgan bo'lsak, boshqa joyga borib sotgan bo'lardi. Mana shu o'tirgan bo'lardi. Yaxshi gapga ko'nmaysan, to'g'rimi? Tan olmaysan. Qo'yi joyiga qo'ymaysan. Tan olaman. To'g'rimi? Bo'ldi. Boshqa joyda gaplashamiz. Keyin kech bo'ladi. Xo'p, mendan xafa bo'lmalaring. To'g'ri. Yo'q, to'g'ri. Bizdan ham epchil odam bor ekanda. Yo'q, qo'ylarini kim olgan bo'lishi mumkin, ha? Bilmadim. To'xtanglar. Hozir milisiga berib yuborsin. Bizlar oldingi ishlarimiz ham o'chib qolsin mumkin. Nafas yeni shamol uchirsin. Hozir Ulug'bek akaning qo'yi yo'qolgan. Ulug'bek akaning ishini hal qiladi. Lekin bori ishonmayapmanda kim o'g'irlaganiga. Bizdan ham yepchil odam bor ekan. Yo'q, tova. Balkim yo'qolmagan bo'lsa-ya, biror kimni qo'yiga aralashib ketgan bo'lsa. To'g'ri, to'g'ri. Bo'lishi mumkin lekin. Ish qilib shunaqa bo'lsin. Qaytgancha Ulug'bek akaning ishi hal bo'lmaguncha biz ko'rishmaymiz. Bumiz ishlarimiz ochilib qolishi mumkin. To'g'ri, to'g'ri. O'zlaringga ehtiyot bo'laring. Bo'pti sallaga. Ilojimiz ikkalangdan ko'rishmalaring. Ha,
Böldü böldü. Böpte. Soğuların. Tiz yukulgan mı? Böldü böldü. Gitti gitti. Hatın şu işi bekar kılarsan hatın. Ben sana ayettim o yigit unuqa yigitemez. Nimaga bekar kılarken mi? Ha? Nimaga bekar kılarken mi? Nima sizga oltita qo'y xazlakam gapmi? Qanaqa tushunmaydigan xotinsan, ha? Biz musofirchilikda bir-birimizning narsamizga xiyonat qilmaganmiz. Birgalashib yashaganmiz deb turibman. Bitta uyda, bitta kvartirada turganmiz bu yigit bilan. A, xo'p, adajonisi. Hech narsaga xiyonat qilmagan shu deb bunaqa ish qilmasa kerak endi. Xo'p, adajonisi. Ukam, ukam deysiz, qanaqa uka u sizga? Ey. Ko'rmaganingizga necha yil bo'lib ketgan bo'lsa. Menga qarang. Borasiz-da ukangizni ko'rgan kishi bo'lib, mundo siz ham yon atrofi kuzating. Sekin qo'yingizni yo'qolganidan gap oching. A biron bir xabari chiqib qolar, bu uyda o'tirganingiz bilan biron narsa chiqmaydi-ku axir. Qo'y shu ishni qilmaylik xotin, bir topilib qolar shu oltita qo'y. Men nima deb boraman uni uyiga? Yo'q. Qo'yimni sen olgansan deb boramanmi? Uyat bo'lmaydimi? Olmagan bo'lsa-chi, nima degan odam bo'laman? Qo'yimni sen olgansan demaysiz. Borim mundoq. Sekin kuzatib keling-da dadajonisi, 10 sollikcha mol dunyo qilyapmizmi o'zi? Hali ani yoqda bitmagan qurilishlarimiz yotibdi. Agar shu bola aybdor bo'lmasa, mendan yaxshi gap eshitmaysan. Mendan yaxshi gap kutma. Mayli, siz oldim boring-a dadajonisi. Men senga aytdim. Mayli, yaxshi borib keling. Yaxshi xabarlar bilan keling. Xo'p. Voy. Ehtiyot bo'ling. Voy bola jonim. Mana bo'ladi deb kim o'ylabdi deysiz a? Hamma hayron. Kutilmagan, kutilmagan ish bo'ldi-da. Shunday karaq bo'lib qoldim. Ey, xudojon. Yetcham bo'ldim. O'layman. Odam ishongisi kelmaydi. Voy xudo, Alloh sabr bersin. Sen ham o'zingni qo'lga olgin endi, nima qilardik? O'zingni qo'lga ol, ona qizim, o'zingni qo'lga ol. Hammaga kuyib ketdi o'zing. Xudo, o'zingni qo'lga oling, o'zingni qo'lga oling. Endi nima ham qilardik? Allohning irodasi. Shukrlar bo'lsin. Allohning irodasida, Xudo, endi nima qilardik? O'zingni qo'lga oling. Alloh sabr bersin. Sen ham o'zingni qo'lga ol, ona qizim, o'zingni qo'lga ol. Voy sizlarga ham rahmat. Rahmat, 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 rahmat. Yaxshi, qaytaraylik iloyim. Chiqmanglar, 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 chiqmanglar. Yaxshi bo'ring. O'zi ehtiyot qiling. Oyda ketdik. Kiring, kiring, o'jon. Voy qanday ochdi deyman? Voy bola jonim. Kim bor? Bunyod. Bunyod. Ya. Alaykum assalom. Yaxshimisan? Bunyod o'g'limisan? Dadang qani? Ya. Qayoqqa chiqib ketdi bu bola? Qiziq bo'ldi-yu. Xorida ham hech kim ko'rinmaydi. Qo'y og'zi chiqdimi? Ishlab birga yashab hech sezmagan ekanman bu yigitni chetda yuribam. Musofirlikda sanaladi, sanaladi o'zimni ukam, o'zimni jigarim desam, akajon, akajon deb uyimga borib, ko'rpachada o'tirib, tuz nasiba yeb, tuzlug'imga tupurib ketdi-yu. Bu qo'yni o'g'irladim, mahallani bolalariga deb sanib yotibman. Yaxshi ham milisiyaga yozib bermaganim, o'zim sharmanda bo'lar ekanman. Ha, bu urib bergan ekan u qo'ylarni. Bitta to'rtta qo'y turibdi. Ikkitasini qayoqqa gumdon qildi ekan. Hozir o'zi kelsin. 2-3 og'iz gap bilan shunda terisini ishlab olaman. Qaytib uyimga bormaydigan qilaman buni.
Keyin salom alaykum qilmasa ham mayli. Sekin, sekin. Bora qolsan bolam. Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Qani marhamat mehmon. O'tganlarni Alloh rahmat qilsin. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. İloha parvardigor, muborak kaloming sog'ini o'tib ketganlar ruhlariga baxshida qildik. Orqasida qolgan yaqinlari, jigarlariga o'zing sabr jamiyat bergin. Allohu akbar. Mehmon uzr. Tanimadim sizni. Men shu Bunyodda chet elda bilishgan akasi bo'laman. Kechirasiz, ismingiz nima edi? Mening ismim Ulug'bek. Ha, Ulug'bek. Sal kechga qopsizda. Saqingizda Bunyodbek ko'p yaxshi gaplar aytgan edi menga. Alloh rahmat qilsin ukamizni. Ko'p yordamlar qilgan ekansiz, musofirliklarda ham. Keyin sizni oldingizga borganda yordam qilib qo'ylar berib yuboribsiz. Siz bergan qo'ylardan ikkitasini sotib qaytishda qizchasiga dori olaman deb kirgan joyda halokatga uchrab ana shunaqa holatga kelib turibmiz. Siz qilgan yaxshiliklaringizni ko'p gapirib, siz haqingizda yaxshi duolar qilib ko'p suhbatlashgan edik. Ukam sal kechikibsiz, Ulug'bek. Ha, ukama, ukama. Bunyod, uyimga boribsan, haddin sig'ib. Aka deb uyimga bording, ukam bir og'iz dardingni aytmay qaytibsan. Bir og'iz aytsang bo'lardi-ku, shuncha darding bor ekan. O'zing uchun emas, qizing uchun, farzanding uchun borgan ekansan. Akam oldimda edi, o'zing ko'rding, ukajonim. Bir og'iz aytsang bo'lardi-ku, aka dardim bor. Yordam qiling desang qarab turmasdik-ku. Juda oxirgacha yordam qila olmasak ham, tog'ni olib bera olmasak ham, imkon qadar qo'llab-quvvatlardik-ku. Shu ishni qilishingga men seni majbur qildim. Meni befahmligim, befarosatligim seni o'g'irlik qilishga majbur qildi, ukam. Mingdan ming roziman. Oltita qo'yga mingdan ming roziman, ukajonim. Oxirating obod, ruhing shod bo'lsin ukam. Dardini aytolmay kelib turay ukam. Bundan buyog'iga mana shu Bunyodda qiyomatli akasiman, akasi edim o'zi. Nima yordam kerak bo'lsa mana bu yoqda siz bir og'iz aytgan aka qo'ldan kelganicha Alloh xudo buyog'iga biz farzandlarni yolg'izlatib qo'ymaymiz. Sog' bo'ling ukajonim. Umringizdan baraka toping. Sizni ham ishlaringizni Alloh o'zi qo'llasin. O'tganlarimizni Alloh rahmatiga olsin. Ulug'bekjon, Bunyodbek sizni oldingizdan kelgandan keyin ancha gaplashib suhbatlashdik. Bergan 6 ta qo'yingizni akamga 60 ta qilib qaytaraman degan niyatlari bor edi. Xudoning ishida endi. Niyatlariga yeta olmadim.